O'zbekistonlik o'quvchi Said Akbar Usmonbekov Rossiya 1-kanalining ajoyib odamlar teleshousida qatnashib, kuchli xotirasi bilan hammani lol qoldirdi. 10 yoshli bola juda kuchli xotiraga ega. U eslab qolish qobiliyati bilan tanlov tashkilotchilarining murakkab topshirig'ini bexato bajardi. Said Akbar minimotexnika bilan shug'ullanadi. Robotlarni dasturlashni o'rganmoqda. Kelajakda u o'zi taom tayyorlaydigan mashina yaratishni reja qilgan. Men dasturlovchi bo'lmoqchiman. Ushbu qobiliyatim bilan katta natijalarga erishib, Nobel mukofotini qo'lga kiritmoqchiman. Yig'ilgan mablag'ni esa xayriyaga sarflayman, deydi ko'rsatuvning yosh ishtirokchisi.